Yo, şahsan uzunga ozucha bo'lgan yo'q, hech narsa tazyiqan bo'lsin bo'lgan yo'q. Lekin shu bir qancha dinlarimiz O'zbekistonda ligi uchun o'shalardan sal xavotirdaman ayni damda. Chunki men bu chiqqan bayonotdan oldin bir necha kun avval bitta administ qo'ng'iroq qilgandi menga. Uni davlat xavfsizlik xizmati xodimlari so'roq qilganini aytuvdi-da menga. Shu ular o'sha DXX xodimlari kanal haqida ko'p savol berishgan, shu bizlarni haligi prezident obrazini tukayotganlikda ayblashgan, keyin man haqimda so'rashgan, kim u, haqiqiy ismi nima, qayerlik u deb so'rashganda o'sha admindan. Keyin bitta Zakario Adnasafi degan adminimiz bor, o'sha ham faol juda kanalda, o'sha haqida ham so'rashgan, qayerda yashaydi deb. Endi u tutib olgan admin ham biz bilan faqat ijtimoiy tarmoqlarda gaplashgani uchun biror marta ko'rmagan bizlarni. Rostdan ham shuning uchun rostini aytganman, biror marta ularni ko'rmaganman, faqat telegram orqali asosan gaplashamiz deb. Shu bilan man bilishim bo'yicha tilxat yozdirib qo'yib yuborishgan. Endi qancha adminlar, asosan hammasi O'zbekistonda, asosan bir ikkitasi shu chet elda, man bilan boshqa hamma O'zbekistonda. Facebook haqida siz ochgansiz? Man ochgan. 2 yil bo'ldi manimcha, adashmasam. Birinchi sayt ochganmiz. Sayt ochib, blogerlarni chaqirib, shu blogerlarni, bir qancha blogerlarni gonorar berib, pullar so'zi qilib, jamoa tuzganman. Boshida keyin o'zim saytni o'zim yopib tashlaganman-da, hech qanaqa bo'lsin, tarzi bo'lgan yo'q. O'zim posta endi ijtimoiy tarmoqlarda faqat faoliyat yuritaman deb saytni yopib, shu Telegram bilan Facebookga ko'chdik. O'zi asosan Facebook, Telegramda hozir 11 mingdan, Facebookdagi 88 mingdan ziyod obunachimiz bor ayni damda. Shu Facebook deb o'zi aslida boshida rejamiz shu Facebookda chiqayotgan postlar, Facebookda taniqli bo'lgan blogerlar bilan shu shartnoma imzolab o'sha Facebookning go'yoki o'zbekcha versiyasini yaratmoqchi edik boshida. Keyinchalik saytni yopib tashlagandan keyin уже yo'nalish o'zgardi. O'zimiz shu adminlarni topdim. Har xil turli adminlar o'zlari qo'shilishdi manga yordamga. O'sha adminlar bilan birgalikda ijod qilib, hozir ayni damda yaqinda mana bir ikkita intervyu ham oldik o'zimiz mustaqil. Endi to'g'ri Facebookda ham chiqayotgan postlarni chiqaramiz, lekin asosan hozir o'zlari adminlari o'zlari ijod qilishyapti. Undan tashqari yana bir qancha shu Facebookdagi taniqli blogerlar, ismlarini aytmaymanu, bir qanchasi o'zlari bizni jamoamizga ko'ngilli ravishda qo'shilishgan hozir. O'zlari ijod qilib turishibdi, yozib bizga yozib yuborib. Shu Temur Malik, birorta konkret bir mavzuni orqasidan e'tiborga tushdik deb o'ylaysizmi yoki doimiy kuzatuvda bo'lganmiz deb o'ylaysizmi? Biror konkret material endi bilmadim, unaqa deyolmayman, chunki o'zi kuniga 10-15 ta material chiqadi kanalda. Endi aynan qaysi biri e'tiborga tushganimiz bilmaymanu, lekin manimcha shu azaldan kuzatishgan, chunki e'lon qilingan o'sha ozirlikda man o'qiganman o'sha bayonotni ichki ishlar vazirligi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash bosh boshqarmasi mutaxassisi kapitan Abdumalik Karimov bizni asosan e'tibor bergan bo'lsangiz davlat siyosatini obro'sizlantiradigan ma'lumotlarni tarqatganlikda ayblagan. Ya'ni haddan tashqari ko'p tanqid qilib yubordikmi bilmayman, xullas aynan shunga urg'u berganda ko'pincha. Lekin bundan tashqari yana shu jamoamiz bilan birgalikda o'tirib shu bayonotnomani o'qiganimizdan keyin o'tirib bir maslahatlashdik, yana bir fikrga keldik. U ham как variant bo'lishi mumkin. Ikkinchi variant shuki, shu bayonot bergan insonning o'zi qarasangiz agar terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash bosh boshqarmasidanda, bu degani ko'proq mana shu manimcha shu hijob atrofida ro'y bergan hodisalarni mana shu Luiza Mamajonova, Abduhid advokat Abduhid Yuqov haqida ko'p yozdikda biz. O'zi nima qolganda o'zbek ovlari umuman yoritmadi desam bo'ladi. Man shu sizlarda ko'rdim ham BBCda chiqqanini. Tamom o'zbek ovlari na xullas hech qaysi bir yoritmadida mana shu sud hijob haqida ishlarni. Asosan shu xalq asosan bizdan Facebook orqali bildi, chunki har kuni 2-3 ta post
yangi yangi postlarni, videolarni shu sudda sud atrofida bo'layotgan narsalarni, hodisalarni videoga tushirib chiqarardik-da. Asosan mana shu, keyin undan tashqari yana u vaqf fondi Malibu atrofidagi gap-so'zlar haqida ham juda ko'p yozdik. Yana diniy erkinliklarning cheklanishi to'g'risida ham yozganmiz. Masalan, yaqinda ham mana shu hozirda bo'layotgan voqealar, ya'ni bolalarning masjidlardan to'xtayotganini ham ko'p yozyapmiz. Ayni damda hozir mana bizga muxlislar yozishyapti, daha videolar ham yuborishyapti, o'sha videolarni ham qo'yganmiz kanalga, shu haqiqatan ham endi to'g'ri Toshkentda unaqa emas, chunki Toshkentda yozishyapti, vobще to'silishlar yo'q deyishyapti. Bolalar bemalol yashab yashayaptiyu, lekin ba'zi viloyatlarda asosan shu chekka viloyatlar qishloqlardan yozishyapti, shu bolalarni, yosh bolalarni kezishmayapti. Eshik oldida turishibdi shu ichki ishlar vazirlar xodimlari nazorat qilib, yosh bolalarni kezishmayapti. Xullas, mana shu haqida ham ko'p yozdik. Manimcha, как вариант, bu ko'proq mana shu aynan diniy sabablar tufayli bosim qilayotgan bo'lishlari mumkin, manimcha shundan deb so'rayapmiz. Bu ham как вариант, lekin bayonotni o'zida faqat xalqni davlatga qarshi qilib qo'yish, davlat siyosatini obro'sizlantirishga harakat qilish, mana shunaqa ayblovlarni qo'yishganda, endi bu degani faqat tanqid qilayotganimiz uchun ham bo'lishi mumkin. Bayonot bilan chiqdingiz. O'z jamoasi barcha blogerlar bilan birgalikda o'z erkin fikrimizni bildiramiz-da. Biroq nima qilganimiz yo'q, erkin ijodkor blogerlarimiz. Biz ham shu O'zbekiston farzandlarimiz hech qachon yurtimiz shu yomon bo'lsin demaymiz. Shu mavjud bo'lgan muammolar haqida yozamizki, shu davlat organlari muammoni bartaraf etishsin. Davlatimiz yurtimizni, xalqimizni farovon hayot kechirishlari uchun barchamiz jipslashib harakat qilishimiz kerak. Biz shu jamoamiz bilan birgalikda qayerda muammo borligini ko'rsatyapmiz, ular shularni bartaraf qilishsin. Ya'ni men aytmoqchimanki, birgalikda, aksincha, birgalikda kelishib ishlashimiz kerak-da hozirda blogerlar bilan birgalikda shu davlat organlari. Shu erkinlikni so'rayotganligimiz, agar bizni aybimiz bo'lsa, unda ochiqchasiga aytib qo'yishsin, xalqni aldaman, shu erkinlik degan narsa yo'q bizda, avvallari bo'lmagan, shu 25-27 yil davomida bundan keyin ham bo'lmaydi deb aytishsa, agar biz uzil kesil nuqta qo'yib o'zimiz tushunib yetamiz. Lekin aslida bunaqa vaziyat emas. Hozir prezident o'zi xalqqa erkinlik beryapti, ommaviy axborot vositalarini ham ko'proq, faolroq taqid qilishga chaqiryapti. Taqid kelajak mevasi qarsak bo'lsin, yetishtirishimiz kerak deyaptida prezident Shavkat Mirziyoyevni o'zi. Yaqinda ham aytdi, shu yaqinda intervyu chiqdi prezidentni, hozirgi xalq bundan avvalgi, ya'ni 2 yil oldingi shu oddiy yuvosh xalq emas, o'z huquqini bilib tanib olgan, bu bizning yutug'imiz deb aytyaptimi prezident? Demak, shunga anaqa qilib biz ham shunga harakat qilishimiz kerak. Biz bir birimizga dushman emasmiz, shu dushman munosabatda bo'lib bir birimizga yordam berishimiz kerak, bir yoqadan bosh ko'tarishimiz kerak. Bugun misol uchun bular manga tazyiqlar, bo'simlar qilaverishsa, bular bir marta misol uchun bo'ldi, уже bir marta adminimiz ushlashdi, yana shunga o'xshash bir harakat qilishsa, man nima qilaman? Man endi siyosiy qochqin bo'lib chiqib ketaman, biroq Yevropaga boshqa yo'lim qolmaydi, man nima qilaman? Ularni qo'lga tushmayman. Shunaqa bo'lsa, agar bu davlat uchun, O'zbekiston uchun, yangi O'zbekiston uchun katta, juda katta sharmandalik bu. Prezident olib borayotgan islohotlar bir pul bo'ladi. Agar misol uchun yana bir oddiy bloger, erkin bloger o'z ijodi uchun bosimga uchrab chet elga chiqib ketdi degan gap so'zlar chiqib ketsa, bu juda katta sharmandalik. Shuning uchun biz ularga yordam beraylik, ular bizga yordam berishsin. Xullas, taqiq qilishmasin-da, taqiq degan narsani o'zi taqiqlash kerak. Blogerlarga shu bizlarni qo'llab quvvatlashlari uchun shu hammani Facebookda juda ko'p blogerlarni o'qidim man, bizga atab shu bizlarni qo'llab quvvatlab postlar yozishib, ularga alohida minnatdorchilik bildiraman. Hammaga katta rahmat.